Bo'g'aro sayr etar ekanman, dilim taskin topdi. Bu lahzalarda she'riyat ilhomi keladi. Agar bu ulug' zotni avliyo desak, u avliyolarning avliyosi. Mutafakkir desak, mutafakkirlarning mutafakkiri. Shoir desak, shoirlarning sultonidir. Buyuk matematik, astronom va geograf Muhammad al-Xorazmiy 8-asrning oxiri va 9-asrning birinchi yarmida yashab ijod qilgan. Bu davrda Markaziy Osiyo Arab xalifaligining tarkibiga kirar edi. Rivojlanib kelayotgan mavjud tuzum taqozo qilgan ijtimoiy-iqtisodiy talablar bu davrdagi taraqqiyot jarayonining asosiy omillaridan biri bo'ldi. Xorazmiy dunyo faniga g'oyatda katta hissa qo'shgan. U algebra fanining otasi hisoblanadi. Mirzo Muhammad ibn Shohrux ibn Temur Ulug'bek Ko'ragoniy, buyuk astronom va matematik, o'z davrining atoqli allomasi va davlat arbobi. Movranahrni 1441-1449-yillarda boshqargan mashhur hukmdor va sohibqiron Amir Temurning nabirasi hisoblanadi. Mirzo Muhammad Tarag'ay 1394-yilning 22-mart kuni hozirgi Ozarbayjon hududidagi Sultoniya shahrida tavallud topgan. Farg'ona davlat texnika universiteti barcha imkoniyatlar kalitidir.